그래서 네? 땅땅땅땅 알로 알로 이렇게 빛이 터져버려. 얘는 최니스 나오. 아니야, 우리나. 그렇게 나가 주다 고르고만, 뭐 내면 이렇게 생각 걸어보겠만. 잔잔한 보겐, 터치로 보겐. MTV'de konsert kiti bugün jarayonunu tomosha qiling. Mana hoziram turibman. Mana kecha ham necha kundan beri repetitsiya jarayon bo'yapti. Xo, ishoning, juda ham hayajondaman. Nimagaligini, mana shunaqa darajada qo'rqmanmi? Nimaga san'atkor bo'lganman? Baribir san'atkor qo'rqish kerak emas deyman deyman. Lekin o'sha qo'rquv bilmadim, hamma san'atkorda qanaqa, menda ko'p bo'lsa kerak. Hoziram, xo, ishoning, yana bir 2-3 kunga cho'zilsa edi konsertu, qo'rqmanman. Shu sahnani ko'rmanman, mana qo'rquv bosyapti. Lekin o'sha 2006 yillari men qo'rqmaganman sahnadan ham, chiqishdan ham qo'rqmaganman. Lekin hoziraman hayajon, qo'rquv mana qandaydir maytaman. Yo'q, dildor, qo'rqishing kerak emas, sen chiqishing kerak sahnaga. Sani 4000 ta xalq kutib turadi. Sen o'zingni qo'lga olib, sahnada qo'shig'ingni xalqqa taqdim qilishing kerak. Jonli ijrolaring bor. Sen o'zingni qo'lga ol, sen chiroyli qilib o'sha kelgan xalqqa ko'ynini olib, o'tgan vaqtiga ham, olgan biletiga ham kelgan mehmonlarimiz nima deydi, achinmasin. Hali chalasi bor. Buni butkul bitgan deb ayta olmaymiz, sababi kech boshladik. Sababi yolg'on bo'lmasin, 5 ta shahar 5 ta Istiqlol san'at saroyini tark etganmiz. Tongatarib Bahodir aka tongattirib ketdilar. Bir muammo bo'ldi, orada bizda bo'sh kun bo'lmaganligi sababli dekoratsiyamizni ham buzib, ham qurishimizga to'g'ri keldi. Sababi kecha ham konsert bo'lgan. Uni buzganimiz uchun soat 12lardan oshdi, keyin boshlandi. Xullas, shunaqa muammolarga duch keldik. Bu muammolarimiz 7tagacha emas, xudo xolasa bir 2 yoki 3 soatlik ishlarimiz bor. Mana hozir ko'rib turibsizki, konsert dasturining mehmoni Nodir aka Niyozovni qo'shiqlariga raqqosalarimiz raqs pastanovka qilishyapti. Lekin bu hali bu yerda 2 ta raqqosamiz, lekin bizda konsert dasturimizda 2 ta raqs ansambli butun bir katta jamoa qaratilgan. Karavan raqs ansambli bilan Toshkent zebolari raqs ansambli ushbu dasturda, konsert dasturida ijod qilishmoqda. Ular bilan birgalikda ishlayapmiz. 1 2 1 2 3 1 2 3 1 туда 1 2 3 1 2 3 4 Eshitilyaptimi mana sahnada udanliklarni sozlayapti, cholg'at to'plarini 3 kundan beri uxlamagan. Intervyularni buzishga majburman, sababi mana shu odam bilan biz mana bilmadim, hali ham uxlagan bo'lmasa kerak. Bekorga ismlarini, familiyalarini tongga tarib qo'ymagan ekan. Har kuniga tong otganda Durujba Xalqlar do'stligi saroyini tark etadigan insonlardan bittasi. Mavod intervyularni buzib qo'ygan bo'lsam, men bari. Dildora Niyozovani endi men hozir xo'jayini sifatida emas. Prodyuser. Ishchi hamkor sifatida gapiramiz, sabab sahnada turib uyda bo'lganda boshqacha gapirishim bo'ladi. Dildora Niyozova bilan ishlash bir tomondan qiyin, bir tomondan juda ham oson. Sababi ko'p narsalar ishonib topshirgan, o'zini mustaqil fikrga ega bo'lgan san'atkor, xalq nima talab qilishini xalq ko'ziga qarab bilib oladigan san'atkor desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Sababi ko'p holatlarda, misol ssenariydan chiqish holatlari ko'p bo'ladi. Biz shu narsadan cho'chib turamiz vaqt kelganda-da. Lekin o'sha narsani nimagadir keyin xalq boshqacha qabul qiladi uni.
o'sha taraflardan, keyin injiqliklari bor anchagina sahnada. Oilada emas. Естественно, вот здесь как будто, зор вот, как будто твоё, вот просто то, что я знаю, да, совет, совет. Ой, бу кузды карайлар, мына кабылады. Яхшы дам алдыңызмы? Чарчагыз чыкса, дарма. Ха, дам алдым, энди Худо халаса, зинада 2-3 мәрте түшүп алышым керек. Хулас бу жамыга киргенимге махалла көп болган, концертке якын калганда чакырышты. Мені техник режиссер сыпатта чакырышты, сабабы мен келгенге кадар бу ерде барча ижоди композиция, ошо рақслар дейладымы, постановкалар дейладымы, хамма-хаммасы тайяргарлык көрүп болунган экен. Мені бу ердеги вазифам общий композицияга жооп берип, технический тамалар, чырок, немеде чырок, мусика, рақс, барча постановканы бир-бириге улашта, бир-бириге нима дейди, ана нима дейди, баглыклыгыны баглап беришке, яхлитлиги этибор беришке ахамият каратыпбыз. Bu konsert dasturida Dildora opani o'sha ichki kechinmalariga juda katta ahamiyat qaratilgan. Konsertda Dildora opani ona timsolida ko'rishimiz mumkin. O'sha konsert dasturini repertuarida nima deydi, ko'p qismi og'ir vazmon qo'shiqlardan, xalqqa yaqin qo'shiqlardan iborat. To'g'risini aytsam, 3 kundan beri uxlaganim yo'q. Har kuni konsert. Yurtimizga ko'z tegmasin. Albatta tinch yurtda har kuni mana shunaqa konsertlar bo'ladi. Har bir san'atkorni har kuni har xil san'atkor konsert beryapti, lekin har bir san'atkorning o'ziga yarasha muxlisi bor. Va o'ziga yarasha har bir san'atkor bir-birinikidan chiroyli chiqsin, dekoratsiyam, sahna bezagim bir-birimiznikidan chiroyli chiqsin deb yengillik qilishga harakat qiladi. Inson yosh o'tgan sari dunyo qarashingiz ham o'sadi. Sahnaga bo'lgan hayajoningiz ham qanaqadir boshqacha insonda bo'ladiki, nima deganimki bu professional deydimi? O'sha narsaga san'atkor intiladi baribir. O'sha holatingizda qolib ketsangiz, men o'ylaymanki, bu o'sish degani emas-da. Men o'sha holatimda qolishim ham mumkin edi. Men o'sha qalbim mana o'sha. Lekin baribir chiroyli bo'lgisi keladi, inson yoshi o'tgan sari nima desam bo'ladi. Yanada o'zingizni ko'proq ishlab, oilali, yo'q, oila ham ko'p, lekin o'z insonni yoshi o'tgan sari nima desam bo'ladi. Fikrlaringiz baribir o'zgaradi, kengayib o'sadi. Kengayish insonda nima deydi? Odamlar bilan ko'proq muloqot bo'lgandan keyin, ko'p davrlarga kirganingizdan keyin dunyo qarashingiz o'z-o'zidan o'zgaradi. Lekin men aytaman, meni qalbim, meni o'sha xarakterim, o'sha keyin aytganingizdek baribir oilali bo'lganim ham, turmush qurganim ham menga katta ta'sir qilgan. Men o'ylayman, har bitta ayol sevilish xolidi. Kim bo'lishimizdan qat'i nazar, men oldin san'atga ko'proq umrim bag'ishlaydi degan bo'lsa, hozir baribir oilada baxtli ayol bo'lishni ko'proq o'ylayman. Chunki bolalarim bor, jondan aziz. O'shular uchun ham men o'z nima desam bo'ladi, ayolligimmi? Men ayolligimni unutmaslikka harakat qilaman. Qo'yimni bir olib qo'y, agar jonim aldasang, kechirmay men bilib qo'y, ko'rganingda bilar bo'l. Qo'yimni bir olib qo'y. Особенно девушки Фатима, Ситора, я не знаю, что вы не можете музыку сделать вот это. По-разному делайте. Что с вами? Бір-біріңге қарайды? Pulingni qara ushlaganing. Mana. Menga qolganda men hozir mana shu yil hamma qo'shig'im muhabbat haqida qilgan bo'lardim. Chunki ayolmiz baribir. Sevilishni xohlaymiz, chiroyli bo'lishni xohlaymiz, hamma bizni yaxshi ko'rishni xohlaymiz. Lekin faqat sevgi muhabbat emas hayotda. Hayotda har xil voqealar bo'lishi mumkin. Har xil vaziyat bo'lishi mumkin. O'shancha xalq kirib, o'ziga dam olib, xuddi ertaga eshitgandek hamma olamga sayohat qilishini xohlardim. Я вот этот вот список сделал вот час назад, ребята. Что от меня хотите? Я ничего не знал. Аня, вы виноваты. Через сколько час будет устроено будет? Час еще, я думаю, уйдет. Час? Может, раньше. Будем стараться. Быстрее. Короче, в 3 часа начнем работать. Вот молодец. Все. Бизнес халфа, как он устанавливается? Уже халфа, бизнес битый инсан. Бизнес, мадид, парда дидим, озгина. Санаткор, фарка, шундаки. Сізді халқ сізге интіліп тұрады. Хама нәрсеге бірдей болсаңыз бар, сіз қызығыңыз жоқ. Санатта бар, айтады, қандайдыр ортада. Неме үшін мен сахна ойымда етбар берсеңіз,
Nima uchun shu xalq bilan bitta masaxni? Nima uchun o'zi separat turibdi? Bu degani xalqqa biz qiziqroq bo'lishimiz kerak. Xalq qancha bizani kam ko'rsa, qancha biz haqimizda intilsa ma'lumot olishga, shunda siz qiziq bo'lasiz. Bahodir Tanyatar bilan dekoratsiya qurish jarayonida shunga ahamiyat qaratdikki, bu aslida o'sha repertuar, men bu ijodiy repertuar bilan bog'liqligi bor. Chunki o'sha boshlanish qismida bizda o'zimizda rejissyorki anaqa tomonlama yondashilgan qismlari bor. Dildora pan chiqib kelishiga alohida ahamiyat qaratilgan. Grafikalarga ham alohida yondashuv bo'ldi. Har bitta qo'shiqqa, har bitta postanovkaga alohida grafika, alohida grafikalar tayyorlaganmiz. Monitor bilan bog'liq chiroqlar har bitta qo'shiqqa alohida nima deydi, postanovka qilib chiroqlar o'rnatganmiz. Dekoratsiya umuman obsha hamma anaqa nima deydi, texnik tomonlari biz o'sha konsert dasturini asosiy g'oyasiga va asosiy nima deydi mavzusiga bog'langan holda bezak berilib yasatildi. Repertuarni o'tirib olib ikkalamiz qilamiz. Sababi mana mash qo'shiqni aytgan deganim bilan qaysidir qo'shiq uni yuragiga unchalik yetib o'zi chiqarib aytmagan bo'ladi. Bir xil qo'shiqlar bor, juda ham dardli, yig'lab hatto shunaqa vaqtlar bo'lgan, oylab yozolmagan qo'shiqlarimiz bordi. Sababi keladi zo'r studiyadagilar ham даже o'zim ham aytaman, onasi yaxshi yo'q deydi. Bu deydi, bunaqa bo'lishi kerak emas. Oylab yozilgan qo'shiqlarimiz bordi. O'sha qo'shiqlarni terish mobaynida albatta Dildorani o'zi bilan o'tirilgan holatda qilinadi-da. Sokin qo'shiq bilan birdaniga ko'p qo'shiqni o'tish holatlari Dildorada ko'p kuzatiladi. Sababi ta'sirli qo'shiqdan keyin yana keyingisi shunaqa qo'shiq bo'lsa, u odamzodga sal og'irlik qiladi. Konsertim 3 bo'limdan iborat. Kostyumlarim to'g'risi, men aytaman, ko'proq yopiq, o'sha ayollarga xos. Nima desam bo'ladi? O'zbekona mana anaqada ko'rishadi, ko'rinishda ko'rishadi. Kostyumlarimmi? Narimon degan yigitimiz, Narimon Grigoryan. Kelli. Menga ma'qul keldi. Yosh bo'lgan ekanga, albatta, zamonaviy kostyumim ham bor, lekin milliy liboslarim ham bor. Xalq men o'ylayman, mani bilishadi, mani xalq qanday bilgan bo'lsa, o'sha Dildora faqat ozgina kostyumlarimda o'zgarishki, yana ham ulg'ayganimmi, shu kostyumlarim orqali bilishadi. Oldingi konsert dastur bilan bu yilgi solishtirgan shuni bilishimiz mumkinki, ularni yoshlari jihatdan ham, fikrlari jihatdan ham, nima deydi, qo'shiqlarining saviyasi jihatdan ham ancha o'sganligini, ancha bir falsafiy yondashuv borligini ko'rishimiz mumkin. Bu san'at o'tkinchiligini men har doim, har daqiqada his qilaman. Bu sahnaga bizdan oldin ham ne san'atkorlar kelgan, bizdan keyin ham bu kelishi aniq narsa. Biz hamma narsaga tayyor bo'lishimiz kerak. Eng muhimi, men shogirdlarimga ham aytaman, birinchi o'rinda baxt. Biz kim bo'lsak ham ayolligimizni unutmaylik. Birinchi o'rinda baxt. San'at Alloh bersa, nasib mana nasib qilgan ekan, men ketaman san'atdan degandim bundan 2 yil oldin. Lekin mana qo'yishim kerak ekan konsertni, yana shu sahnada turibman. Bu ham bir mo'jiza deydi-ku. Bola, nimaga men 10 dan degandim-ku? 11 dan hatto. Siz hozir keldingiz, 12 da kelinglar. Уже концертге барар экен, концерт пайты кетип барар экен, бу лесаун шек көгүнүмүзче. Жок, ай көрөмүз. Бир саатча да. Көрөмүз. Улгурып калыш керек да. MTV да концерткече болгон жараянны тамаша кылыйм. Болду?